Qanaqa namanganlik oddiy bola Dubayga borib katta kompaniyaga ishga kirdi. Hop, men Namangan shahrida tug'ilganman, maktab, kollej bu yerda o'qiganman, universitetga Xitoyga topshirganman. Studentlik paytim Xitoyda bo'lganman. Xitoydan karantin bo'lganda O'zbekistonga qaytganman. Tushunganmanki, что O'zbekiston men uchun kichiklik qiladi. Chemodanimni yig'ishtirib Dubayga ketganman. U yoqda na tanish bor, na направление bor, yo'nalish bor. Shu chemodanimni yig'ishtirib $300 bilan yo'lga tushganman. Aeroportga kelganman, tanishlar yo'q, qayerga borishni bilmayman. Bu yoqda samolyotda men bilan bir o'zbek kelib qolgan. U otelda ofitsiant bo'lib ishlar ekan. "Oke, qayerga ketasiz?" degan. Men aytganman, "Bilmadim, boradigan joyim yo'q, bilmayman nima qilish" desam, "Yuring, menikida joy bor" deb o'shanaqa qilib o'sha bitta o'zbek yigitning uyiga borganman. Endi u sheriklar bilan turgan, u yoqda 3-4 kun turganman. U yoqqa endi mehmon 3 kundan u yoqqa sig'maydi. U yoqdan chiqib ketganman. Chiqib ketib Bitspace'ga borganman. Bitspace'ga borsam, odam ko'p. Endi narx-navo eng arzoni Bitspace'da 10 ta, 15 ta odam yashirdi u paytda. Tura olmaganman to'g'risi. Shanday chiqib ketib, plyajda qolganman. Mashinalarda uxlaganman. Karantin paytlari, masalan, u paytlar hali lockdown polni ochilmagan paytlar bo'lgan. O'sha eng bundan oldin aytganimdek, o'sha 5 ta ishda ishlaganimda, o'sha suv tashiganman, voditellik qilganman, telxranитель bo'lganman. O'shani qilib sekin-sekin tanish bilishlar orttirib, keyin shu sohaga kirib kelganman. Sohani almashtirgandan keyin reportaj propertiesga PC, ya'ni property consultant bo'lib ishga kirdim. Bu yoqda oyma-oy rivojlanishni boshladim. Ya'ni oldin property consultant bo'ldim, keyin sales manager bo'ldim, keyin senior sales manager bo'ldim. Oxiri sales director levelgacha ko'tarildim. 2 yil podrad sales director bo'lib ishladim. Va oxiri mana 2025-yil oxirida aka-ukalar bitta maqsad sari yuramiz deb hammamiz zo'r go'sht ishimizni tashab, o'zimizni oilamiz uchun, oilamizning familiyasi uchun ishlaymiz, mировой brend qilamiz deb u ishlardan ketib, o'zimizning kompaniyamizni, ya'ni Korev Capitalga asos soldik.